Bu yerda ishlab yursang, Avval shu servisni. Ina. Chetlardan bir idora tashkilotlarni kelib shavatoyni ektirib yotdilar. Lekin suv ichmagan yer bu umuman. Ha, undan yashillar o'tiribdi. Shularni kelib chetdan kelib ishlatib o'tiribdilar yine. Idora tashkiloti emasmi? Idora tashkilotisiman-ku. Yo'q, Ha? fermermiz. Qaysi fermer? Dehqon fermer. Fermerda ishlaysizmi? Hava, Qaysi fermerda? bizim fermer emas. Nerede? Bo'ldi, to'xtasin. Ha. Yine. Ha ondan yaşlıları oturttu ana. Ya bu şavat yol yine ullu şavat yol. Azanda yaşlısına aytmadik suv yo'q bu yerda deb. Yine suvsiz yerlarni odamlarni kelib ishlatib yotdilar bu yerda. Boshqa idora tashkilotlardan. Yine Shavatoy'undagi odamlarning mellaklarini. Tam fermer. Ha? Tam fermer. Vam shu fermer, ha? Allah. Ha. Ha, o'tirganlar kim? Ular ham fermermi? Ular avul korxona yashullar fermer. Ha, korxonani yashullular ular. Sizlar ishlatib o'tiribdilar. Ina. Ina bu yangi O'zbekiston dedilar buni. Ina. Odamlar suv ichmagan mellakini shavatoyni ektirib yurtdilar ana. Unda yashullular o'tiribdi ana. Saya salqinda. E bu yine toza shavat yo'li. Yine hakim o'tadi deb, prezident o'tadi deb ektirib yotdilar. Idora tashkilotlarini kelib. Qani endi nima deymiz buni? Odamlar ishlatmanglar dedilar, prezident aytadi. Usta Yangiariqdami uyingiz? Gandigandan Xiva. Xiva Gandimandan kelib Shavatoyni bo'limida ishlab yursizlar. Молодец, yine rahmat. Xiva Gandimandan kelibdi yine usta. Ha bu yine Shavat yo'l bu o'zlarimizni. G'alaba 5 kilometri. Yine Atacan sen yerin mi bu? Su içti mi bu yer? Su içmedi ha? Sho'raga ko'p marta murojaat etdim. Sho'ra вообще gapga so'zga quloq solmay meni xoruz ektirib yuribdi. Sho'rani o'zi. Niye? Yine. Xoruz ha? U dollar xoruz-ku bay. Dollar xoruzini ektirib yuribdi. Sho'ra ektirib yuribdi. Sho'ra ettirib yuribdi uni. Ava, shu suv ichmagan otiz yine. Ha qachon ichadi ekan endi bu qishdami? Endi bilmam, yo'q, ha, qishdami ichmadi bu. Ha, Xudo bultur, taoloning bergan yomg'irinda yotibdi bu. bultur güzekda ichgani buni ha? Bultur guzakda ichgani bu. Zo'r bo'lar bunda xoruz ha? Bilmam endi Xudo biladi. Enver qo'ng'ishi ham bor-ku unda yurtda. O qo'ng'ishing nima katir? Qo'ng'ishi nima aytib tursan? Ha? Ha, ba'zi bir odamlar uchun aql ham ekinglar, aql. Meningdek aqlsizlar ha. Yine ahvol. Shavat yo'lini bo'yindagi yuring. Yine bu yan Gandimandan Xivadan kelib ishlab turibdi. Qachon barham topadi bu ko'z bo'yamachiliklar? Mana yashulluları gelelmin kaçtılar meşkisi muşta durttular. Bu yangi O'zbekiston mu bu endi? Shunday bo'ladi ekandan bu yangi O'zbekiston yine. Her kime birden yaşullu o'tiribdi bu yerda. Shavat yo'lini bo'yida. Azanda aytdik bo'lmasa yaşullusuna suv yo'q bu yerlarda. Suvni eletib beringlar dedik. Hech qanday hech kim bo'lmadi bu yerda. O bilan kim o'tdi? Shaturishtir idora tashkilotlarni keldilardan tashladilar bera. Yine Urganch rayonida bo'lib turgan ahvol. Yine mellakni egasi o'tiribdi. Haqiqatni aytdi. To'g'rimi? Ya seni majburlab ayttirdimmi? Yo'q, yo'q. Ana молодец. Kameramiz ustiku. Ha? E, qani sen olmasa ko'rasiz internetda usta o'zingizni. Bo'ldi. Siz ham norozi emasmisiz tushirganimi? Ha? Norozi emasmisiz? O'chib tursan. Ha, yaxshi, yaxshi. Yine.